assalomu alaykum qadrli hunarmand YouTube tomoshabinlari, mana yana bitta ishimiz tugatdi, xudo xohlasa Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanida Qarashina shaharchasida. Hop, bu xonamiz 8,5 metrga 330lik xona. Biz faqat natijniy patologini qilib berdik, ustalar obo'yin qilishgan. Obshi bu xonamizga 900 dollarga qilib berdik, o'rtadagi qandildan tashqari obshi hammasini. Lisalarni olib berdi, qandilni olib beradi uydagi, shunaqa dagor bo'ldi 900 dollarga. Obshi hammasini qilib berdik. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Go'zal holatda bitirib berdik, mana xudo xohlasa uy egasiga. Uy akamiz Rossiyada ekanlar. Telegram, WhatsApp ulangan, bemalol 24 soat telefon qilaverasizlar. Bemalol xizmat. Tagida patsiyotkalar ham bor. Patsiyotkamiz bu chekkadagi galagan bilan birgalikda montaj bo'lgan. Uyda yaxshi muhokama. Ustobolarimiz endi uyga qaytishga harakatda. Kimga shunda xizmatlar kerak bo'lsa, telefon pastda nomer qoldiramiz, Telegram, WhatsApp ulangan. Bemalol telefon qilamiz. 99 335 66 67 nomerimiz. Telegram, WhatsApp ulangan. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yoqqan bo'lsa bitta like da ayamangizlar. Mehnatimizni qadrlab.